Marifat parvarlar hayotu ve faoliyatını o'rganishga bağışlangan 2 kunlik xalqaro konferensiya o'z nihoyasiga yetdi. Anjuman so'ngida jadidchilik harakatini chuqur o'rgangan mahalliy ve xorijiy olimlar yoshlarni qiziqtirgan savollarga javob berishdi. Ularni olimlar buyuk ajdodlarimizga ergashishga, uyg'oqlikka, jadidcha g'oyalardan foydalanib, mamlakatni taraqqiyot sari yetaklashga da'vat etishdi. Bugünkü O'zbekistonning siyasi g'oyalari deb baholaydi. Bu bolsa, bu cüda hem bilinlerse. Demek biz cüda zor günlerde eriştik, asan gelmedik ama bu günlerin kıymetini bilişimiz gerek. Onun için siz yaşlarının zimmesinde köp işler var. Siz uşa cedidçilerinin yarım kalgan işlerini bugün devam kıldırışınız gerek. Yakuniy sessiyada nafaqat yoshlar, balki bir necha yillardan buyon tarix, til, adabiyot sohasida ilmiy izlanish qilayotgan, ilmiy maqolalari bilan ma'rifat ahliga tanish bo'lgan hamyurtlarimiz ham o'zlarini qiynab kelayotgan masalalar bilan o'rtoqlashdilar. Xususan turkiy xalqlar uchun yagona o'rta turk so'zlashuv tilini joriy qilish masalasi ko'tarildi. Biroq professor Temurxo'ja o'g'li bu ish amalga oshmasligini, hech bir mustaqil davlat o'z ona tilisidan kechib, boshqa tilni davlat tili sifatida tan olmasligini inkor etib bo'lmaydi. Dalillar bilan tushuntirib berdi. Biroq turkiy xalqlar uchun yagona alifboni tuzish va amaliyotga kiritish davlatlar o'rtasidagi aloqani yanada yuksaltirishini ta'kidlab o'tdi. Bo'lib o'tgan konferensiya ilm yo'lida izlanish qilayotgan mahalliy hamda xorijiy tadqiqotchilar uchun samarali va ishonchli ma'lumotlar maydoni bo'lib xizmat qildi. Birinchidan tajriba oldim, men ham ma'ruz berdim, ikkinchi kunida bugun ma'ruz berdim Sarhab bilan bo'ldik. Samarqanddagi avata mashhur jurnal bo'lgan o'sha vaqtda oyna haqida gaplashdik va oyna qaysi ma'lumotlar boshqa davlatlardan olgan o'sha vaqtda jadidlar ularning munosabatlari boshqa musulmonlar yoki boshqa davlatlar bilan bo'lgan o'sha vaqtda jadidlar ularga qiziqarli bo'lishi kerak menimcha, chunki birinchidan albatta o'zi tarixi bilishi kerak, ammo bundan keyin jadidlar albatta o'sha vaqtda ko'pchilik juda yosh edi, yosh odamlar va ular she'rlar yozgan, ular teatrda qaytnashgan, ular madaniyat orqali jamiyatga ta'sir qilishni xohlagan o'sha vaqtda. Konferensiya davomida bot-bot takrorlanganidek jadidlar o'lmaydi. Sovet davrida ularning jisminigina yo'q qilishgan xolos. Bugun turkiy davlatlar ularning g'oyalaridan oziqlangan holda rivojlanmoqda. Demak, jadidlarning orzulari amalda o'z bo'y bastini ko'rsatmoqda.